Hurmatli yurtdoshlar, ikkinchi qavatimiz ham yetib keldik. Ko'rib turganlaringizdek, shu xonadonimiz bo'ladi. 4 etajli domimizning ikkinchi etajida bo'ladi. Shu yerdan girish qismimiz keng tushgan joyimiz. Etaj ham joyimiz o'zimiz bor. Yana girganimiz keng, uzun tushgan berimiz, yana ko'rib turganlaringizdek, аккуратный bo'lib turibdi. Joyimiz yana ajoyib. Shunday ko'rinishda аккуратный bo'lib. Так, кухня mebellar qo'yilgan, gaz plitalar yaxshisidan qo'yilgan. Gaz, свет, suvdan muammosi yo'q, ko'rib turganlaringizdek ajoyib. Joyimiz yana. Bu yer ham katta, juda bemalol o'tirib, choy ichib, ovqatlanib o'tirsa bo'ladi bu yerni o'zidan. Sababi uruchgan bu narsalarni olib, chiroyli qo'ysa bo'ladi. Bu yerimizni ko'rib turganlaringizning katta zali bo'ladi. Zal ham yana oboydan chiqib chiroyli bo'lib turibdi. Joyimiz аккуратный. Yana Plus Artel firmasining toza konditsionerlari turibdi. Bu yoqda полный bir pardani tortib, arayonda спальня etib yotsa, bemalol bo'ladi. Yana ko'rib turib. Ajoyib. Joyga gap bo'lishi mumkin emas. Ajoyib. Televizorlari bor, qoladi. Yana. Bu yerimiz vannamiz bo'ladi. Vannamiz ham ulug' tushgan, kichkina emas. Ko'rib turganlaringizdek, аккуратный bo'lib turibdi. Restollari bor. Joyimizda gap bo'lishi mumkin. Bu yeri спальня si. Yana спальня ko'rib turganlaringizdek, hamma narsasi bor. Tayyor holatda. Yana. Narxini keladigan bo'lsak, joyimizning narxi ekranda yozib qoldiramiz. Zudlik bilan sotiladi. Ikkinchi etajda bo'ladi joyimiz. Shuning joy so'rab bergan donish bilishlarga tashlab qo'yinglar. Место sini umuman gap bo'lishi mumkin emas, hurmatli yurtdoshlar.